بسم الله الرحمن الرحيم. شاهد كرد يشاهد كور يبتدي كور شاهد كور ديجانا عرضا تخدم قلد يوكي قليا يوك تخدم قلد بولد يعرض تخدم قليا يوكي قلد يعرض تخدم قل بنا معنى سجيه ذيهم كوب صادر بول موغ روي بير موغ شنغا أعطى بيرد يعطي بيرد يوكي بير يبتدي أعطي بير موغ bo'lmaydi bir bo'ladi. Qaddama taqdim qildi, berdi. Yuqaddimu taqdim qilyapti yoki qiladi. Qaddim taqdim qil, ber degani. Rattaba tartiblayapti, ya'ni teryapti. Yurattibu tartib. Rattaba tartibladi. Yurattibu tartiblayapti yoki tartiblaydi. Rattib tartibla bo'ladi. Hop. Ana endi terdi deymiz-da bunda. O'zbek tilida g'ish teryapti. Kanasa sipirdi. Yaknusu sipiryapti yoki sipiradi. Uknus sipir bo'ladi. Kasara sindirdi. Yaksiru sindiryapti yoki sindiradi. Iksir sindir. To'polonchi bo'l ekan bu. Kataba yozdi. Yaktubu yozyapti yoki yozadi. Uktub yoz. Kitabatun yozmoq. U mastar. Hop. Sabagha bo'yadi. Yasbagu bo'yayapti yoki bo'yaydi. Isbag bo'ya. Lawana bu ham bo'yadi, rang berdi. Yulawin rang beryapti yoki beradi. Lawin rang ber. Hop, jarasa qo'ng'iroq chaldi. Yajrisu qo'ng'iroq chalyapti yoki chaladi. Ijris qo'ng'iroq chal. Sobba quydi yoki quyyapti. Yo'q, sobba quydi faqat. Yasubbu quyyapti yoki qo'yadi. Subba quy bo'ladi. Hop. Dog'ata yadghatu. Qara'a yaqra'u. Hop. Qara'a o'qidi. Yaqra'u o'qiyapti yoki o'qiydi. Iqra nima bo'ladi? O'qi bo'ladi. Xo'p. Dog'ata teryapti, bosdi deylik. Ya'ni raqamlarni teryapti, terdi. Yadg'atu bosyapti yoki bosadi. Yadg'at bos. Xo'p. Baka yig'ladi, yabiki yig'layapti yoki yig'laydi, ibiki yig'la faqat. Ibikida mana bu tushib ketib qoladi, yo'q bo'ladi. Dohika kuldi, yadhaku kulyapti yoki kuladi, idhak kul bo'ladi. La'iba o'ynadi, yal'abu o'ynayapti yoki o'ynaydi, il'ab o'yna. Hamala ko'tardi, yahmilu ko'taryapti yoki ko'taradi, ihmal yo'q, ihmil bo'ladi. Ihmil ko'tar. Bo'ladi. Vallohu a'lamu bis-savob.